Amerikada 27 daqiqaga bo'lgan ayol narigi dunyo haqida gapirib berdi. Xonanda Sharof Muqimov uylanmoqda. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. O'zbekiston qurolli kuchlari Rossiyaning ko'p maqsadli Tiger zirhlangan avtomobillari partiyasini sotib oldi. Bu haqda Armiya 2019 5-chi xalqaro harbiy texnik forumida ishtirok etayotgan O'zbekiston rasmiy delegatsiyasi vakilining so'zlariga asoslanib, TASS xabar berdi. Uning so'zlariga ko'ra, bir necha o'nta maxsus komplektatsiyadagi VPK 233-136 Tiger zirhlangan mashinalari sotib olingan. Avtomobillar O'zbekiston maxsus bo'limlarining talabi bo'yicha takomillashtirildi. Xususan zirhlangan korpus qo'shimcha eshiklar bilan jihozlandi. Barcha oynalarga himoya panjaralari qo'yildi. Tom qismiga esa infraqizil projektor va old va orqa lyuklar perimetri bo'yicha merganni himoya qiluvchi yig'ma zirh o'rnatildi, dedi agentlik suhbatdoshi. Uning qo'shimcha qilishicha, ushbu tigerlar 7.162 mm kalibrli PKM polimotlari bilan jihozlangan. Bu tigerlar o'zini ijobiy tomondan ko'rsata oldi. Mashina maxsus bo'linma oldiga qo'yilgan barcha topshiriqlarni bajara oladi va tom ma'noda ular uchun uy sifatida xizmat qilishi mumkin. Har qanday zirhlangan avtomobil ham bunga qodir emas, deb ta'kidlagan manba. O'zbekiston va Rossiyani 5 ta yangi avtobus yo'nalishlari bog'laydi. O'zavtotrans servis kompaniyasi 2019-yilda Rossiyaning Moskva, Omsk, Ufa, Samara va Novosibirsk kabi shaharlarga muntazam avtobus marshrutlarini yo'lga qo'yishni rejalashtirmoqda. Yaqin kunlarda O'zavtotrans servis qo'shni davlatlar hamda Rossiyaning Moskva, Omsk, Ufa, Samara va Novosibirsk kabi shaharlarga muntazam avtobus marshrutlarini yo'lga qo'yishni rejalashtirmoqda, deyiladi xabarda. Xitoyning Zhenzhou Yutong Basco kompaniyasi 68 ta Yutong avtobusini yetkazib bergan. Xonanda Sharof Muqimov uylanmoqda. Xonanda Sharof Muqimov 2-chi marta oila qurmoqda. Bu haqda xonanda Jo'rabek Instagram'dagi sahifasida ma'lum qildi. Sharof Muqimov va Husnoraxonning nikoh to'yi 25-iyun kuni poytaxtdagi Flagman restoranda bo'lib o'tadi. Ma'lumot uchun, Sharof Muqimov 2010-yilda xonanda Sevinch Mo'minovaga uylangan edi. Keyinchalik ularning turmushi dars ketdi. Xonandalarning Layla ismli qizi bor. WBO yangilangan reytingida Shohjahon Ergashev kuchli o'ntalikka kirdi. Qudratulloh Abduqahhorov esa o'z o'rnini saqlab qoldi. Butun jahon boks tashkiloti iyun oyi uchun bokschilarning yangi reytingini e'lon qildi. Mazkur reytingda super yengil vazn toifasi vakili Shohjahon Ergashev 8-chi pog'onani egalladi. Shohjahon Ergashev ayni vaqtda WBA reytingida 4-chi, IBF reytingida esa 7-chi o'rinda bormoqda. Yarim o'rta vazn toifasida ringga chiqayotgan Qudratulloh Abduqahhorov esa o'tgan oyda bo'lgani kabi 9-chi o'rinni saqlab qoldi. 19 dollarlik nonushta. 9 yil avval Obama Medvedevni burger bilan mehmon qilganda, Donald Trump kelgandan so'ng AQSh xalqi yanada qadrlayotgan mamlakatning 44-chi prezidenti Barak Obama o'zining mamlakat rahbarlari uchun favqulodda kamtar hayot tarzi bilan ajralib turardi. Chicagoda kreditga uy olgan Obama hamon o'sha qarzlarni to'layotgani aytiladi. Prezidentlikdan boshini baland ko'targan holda ketgan Obama dunyoning eng qudratli mamlakatini boshqargan vaqtida ham oddiy hayot tarzidan voz kechmagan.
2010-yilda o'sha vaqtdagi Rossiya prezidenti Dmitriy Medvedev rasmiy tashrif bilan Amerikaga borgandi. Bundan ro'parosa 9 yil oldin, 2010-yil 25-iyunda AQSh prezidenti Barak Obama rossiyalik hamkasbini hayotidagi eng unutilmas nonushtaga taklif qiladi. Odatda rasmiy tashrif davomida mamlakat rahbarlari alohida mashinalarda yurishadi. Lekin Obama Medvedevni o'z mashinasida yurishga taklif qilgandi. Obama hamkasbini Washingtondagi o'zi borib turadigan Reishel Burger yemakxonasiga taklif qilgandi. Juda oddiy bo'lgan bu kafeda o'tirganlar dunyoning eng katta ikki davlat yetakchilarini ko'rib hayron qolishgandi. Prezidentlar aynan o'sha yerda nonushta qilishlari haqida faqat AQSh xavfsizlik xizmatlarigina bilishgan. Yemakxona egalari va xizmatchilar ham AQSh hamda Rossiya yetakchilarining nonushtasi aynan ularning kafesida o'tishdan bexabar bo'lgan. Obama Reishel Burger o'zining eng yoqtirgan tamaddixonalaridan biri ekanini aytib, Medvedevga nimani tanlashni taklif qiladi. Rossiya yetakchisi o'ziga piyozli, cheddar pishlog'i va qo'ziqorin qo'shilgan burger buyurtma qiladi. Obama esa burger bilan birga pomidor va bodring ham buyurtma qilgandi. Ichimlik sifatida Obama yaxna choyni tanlaydi. Medvedev esa Coca-Cola'ni ma'qul ko'radi. Prezidentlar bir porsiya qorilgan kartoshkani frini teng bo'lib yeyishadi. Medvedev hisobni to'lashni taklif qiladi, lekin Obama u mehmon ekanini aytib, 19 dollardan ko'proq hisobni o'zi to'laydi. Qaytimini esa AQSh prezidenti kassa oldidagi xayriya qutisiga tashlaydi. Prezidentlar umumiy 20 ta stoli bor tamaddixonaning ichkarisida o'tirishadi, chunki tashqarida juda issiq edi. O'sha kuni Washingtonda havo 38 daraja issiq bo'lgan va bunday jazirama AQSh poytaxtida salkam 100 yildan buyon kuzatilmagandi. Kafedagi ikki prezident kelgandan hayron qolgan ofitsiantlar ularga xizmat qilishni ham unutib, telefonlarda suratga ola boshlashadi. Televideniyada ketgan lavhada odamlar yaqinlarga qo'ng'iroq qilib, ularning yonida Obama va Medvedev burger yeb o'tirganini aytib, maqtanishgani ham eshitilgandi. Bu uchrashuvdan so'ng Medvedev Twitterdagi sahifasida shunday deb yozgandi: "Anchadan buyon hamburger yemagandim." Amerikada 27 daqiqaga bo'lgan ayol narigi dunyo haqida gapirib berdi. To'satdan yuragi to'xtab qolgan Amerikaning Arizona shtatida yashovchi Tina Haynes 4 marotaba hayotga qaytarildi. Shifokorlar yetib kelgunigacha Tinaning turmush o'rtog'i uning yuragini bir necha bor qayta ishga tushirishga muvaffaq bo'lgan. Kasalxonaga borgunga qadar shifokorlar bemor hayotini defibrillator yordamida bir necha bor saqlab qolishga uringan. Tina o'zining Instagramdagi sahifasiga yozishicha, uning klinik o'limi jami 27 daqiqani tashkil etgan. Tina hushiga kelishi bilan ruchka va qog'ozni olib, u mavjud deya yozgan. Qarindoshlari Tinada nima haqida yozganini so'rashganida, u ko'zida yosh bilan osmonga ishora qilgan. O'zbekiston havo yo'llari Bombardier yoki Embraer samolyotlarini xarid qiladi. O'zbekiston havo yo'llari milliy avia kompaniyasi samolyotlarni sotib olish strategiyasini o'zgartirishga qaror qildi. Mahalliy reyslar uchun Kanadaning Bombardier yoki Braziliyaning Embraer kompaniyalarining kichik sig'imli samolyotlarini sotib olish rejalashtirilmoqda deb ma'lum qilgan O'zbekiston transport vazirining birinchi o'rinbosari Ilhom Mahkamov axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida bo'lib o'tgan brifingda. Mahkamovning ta'kidlashicha, havo kemalariga nisbatan siyosat o'zgardi. Endilikda samolyotlar sotib olinmay, lizingga olinadi, chunki dunyo tajribasining ko'rsatishicha, lizing ko'proq rentabelliroq va samaraliroqdir. Shuningdek, mahalliy reyslar uchun 70, 80, 90 kishiga mo'ljallangan Bombardier, Embraer kabi samolyotlar olinmoqchi. Bu samolyotlarning yo'lovchilarni tashishdagi foydali ish koeffitsiyenti yuqori va tan narxi pastroq. Katta sig'imli samolyotlar esa uzoq parvozlar uchun qo'llanadi. Hozirda aviaparkni shu yo'nalishda o'zgartirish ustiga ish olib borilmoqda. Mahkamovning ma'lum qilishicha, har yili ikkitadan shunday samolyotlar olish va 2025-yilgacha havo kemalari parkini 38 ta samolyotga yetkazish rejalashtirilgan.